حتى وسيز قلبك قينالات من دي قلاس لي كونه برا بار قلاس لي يقعد ديجانه ما ديجانه فانا كورمستان أولدن يعني كومك قاسي إنسانك كعبان برينش ما تكور يبته يرجع قرب كيتسن مشونك برينش ما ت كعبان كورش كين كعبان أولدية بارب كين كوزيز كتارب كعبان كورسي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسمعك بالأقندية سلاح شمسلر حتى وسلين أمام بلا صاب ولار أيزلر كورجان لاندي من إحرام كي وقم من أيزلر بقوم كفيديو مز راسة قزق فيديو بلادة بو فيديو دام برنشي ما تقلشي فيديو قا أيزلر سلارجا عمرة قلشت ورقتهم إن شاء الله دا عمرة قلنا ما سقلنا دا من السكيلة دا إحرام كي المستن أولدن نقل لادا هم سن سلارجا بالتفصيل شو فيديو قا قبتقام إن شاء الله برنشي سلارجا إحرام كي اشتي وكيجين إحرام كي مستن أولدن ما سقلشنا سلارجا أتبري. فيديومز باشلت. برين چه بلشی مسکرک عمره دیگر نمی دیگانه الله سبحانه تعالى اوینه زیارت قلب تاف قلش دیگانه شنه عمره دیلاده او کین احرام کیمسته آلدن احرام ده بر قنچ شروط لانه بلو آلش مسکرک او شروط لان دوت ده برین چسه حساس جایلرده چاش لانه آلش اکین چسه یخش لب چملش او چین چسه جسد که عطر سیب آلش دورین چسه دیکلگن نسلردن ازاق بلش چو دوت دن سنه احرام کیمسته آلدن قوالش مسکرک او کین این مهمه احرام کیگانمزن کیگن تکلگن نسته کیوگن بسمز سویستویشمز کرد چون نستلرده احرام کیمستن آلدن بلوالشمز کرد اینده احرام کیش قنده کلده یه نستلرده کسی دمه احرام اکتا نسته بولده اکاویم آخ بولده ردا بلنم ایزار بولده مونی کیشی قنده قن بولده برنچه ایزارده کیمز خیلر ازون لیگه شونچه بولده تقریبا بر کی متر بولده تقریبا بو ایزار مونده قلسله اکاونه بار بار قلسله من اونه ایچ کرکی کزرسله یعنی من تقوی اصله من تقوی بگنده کیم مونه مونده تارت اصله اونه خیلر من اونه ایچ کرکی کزر قوی اصله چه کزی بگنده کیم من اونه مدتو اشب مدتو نده قلب قتلیسیلر یخشلب شنده قتلیسیلر بو ایزار کم گینه تیپاراق بولده یعنی مدتن کم گینه تیپاراق بولده اوزه اصل دن تیپاراق بولش گیده چونکه یوریتکن وقتیز که ممکن باسوالسیز باسب یقل بولسیز او کیین مدت قطق قوالشیز گیده یعنی تقریبا تور قوات بایلشیز گیده منده قلب بعض در فکر قلده که قنی یورسی بو بلم آسون یعنی منده آسان یورو سیز بلو آرده بو آچ لده منو آچ لده منده آچ لده لیکن کرون میده قیلر قیلر مدکه چار جای بود قیلر یعنی بو میده انسان نمقه میده یعنی بی منال یورو رسلر ایچ کردن هیچ نسکی میسلر فقط شونی که یسلر شو بلن من شونی که یسلر یعنی اکی نسکی یسلر او کیین احرام نسه تکلگن بو مسن یعنی تکلگن نسه احرام که کیل بو میده او کیین احرام لرده این یخشیسی آق رنگه بولش کرده یعنی آق بوسه افضل بولده بو ریدانه دی آرسلر ایلر مدت کم قویب مدت کوب قویسلی یعنی بدت ازون قلب بدت کلته قلسلر بدت کلته قلب اونه دی یاب قیاسلر من اشو احرام کیش بو ایزار بو ردا کوبلر قرقده که ایزار چکیته ده دب کوبلر قرقده اشون چون بازده تکیب قویشه ده قویمه ایلر قیل ایزلر اشونو اوز زقلدم اتسان تورتین چه قانه یقله ده تورتین قطق تورتین ماشاءالله قیلر هیچ یقل میده مکم اشونو تور بیش مده قتل سرین هیچ چم یقل میده بونه سایزلر من اشون دی احرام کیش بولده بو احرام دی کی بگنن که ین نما قلده نیت قلده قطع نیت قلده میقات که میقات که بارو سرارگه نیت قلشته اشتت بیرمه شنده ایزلر احرام کیش دی ارگندک اینجا ایزلر میقات که بارشمز گره یعنی میقات که بارو اکی رکت نماز بود ین نیت قلب بگن که فیلمیمز ایزدر، اونن کره قزق بولاده، یعنی رسا قزق بولاده. بگن که فیلمیمز، یعنی حاجیلر بلهم، از تلمیمز، یعنی اوزبکلر بلهم، برنش مدت چخشیمز، یعنی جماعتلر بلهم، برنش مدت عمر قلشیمز. مدت تجربه. بگن که بزگه رسا زور تجربه بولاده. یعنی برنش مدت من تجربه قلیابس. سلر بلهم، بله تجربه قلامز، انشالله.
ketdik. Qaysilar mashallah mashinangizchi? Absad yangi mashina ekan. Mashallah yangi mashina ekan. Toza mashina ekan mashallah. Inshaalloh mazza qilamiz. Ha, inshaalloh. Masjiddan boydan ham o'tib ketyapmiz. Mana alhamdulillah azizlar, Masjid Miqotga yetib keldik. Sizlar birinchi sizlarga Masjid Miqotni sizlarga ta'rif qilib beray. Masjid Zul Hulayfa au Miqot al-Madina. Bu joy Madina Munawvarani Miqoti. Miqot degani nima degan? Miqot degani Rasul asosan 4 ta joyda miqot qilib qo'yganlar. Bu miqotlar ko'miki umra qilmoqchi bo'lsa yo haj qilmoqchi bo'lsa 4 ta miqotni oldiga kelib niyat qiladi. Bu 4 ta miqotlarga kelib niyat qilmasa umrasi yo haji bo'lmaydi. Ya'ni bu joyga kelish shart. Bu masjidga kelib 2 rakat namoz o'qasiz. 2 rakat namoz o'qigandan keyin niyat qilasiz. Niyat qilgan vaqtingizga shu duoni atasiz. Allohumma inni nawaitul umrata sirhuli va taqabbalhu minni. Niyat qilib bo'lganingizdan keyin baykallohumma labbaykti atib Makka mukarramaga to'g'ri ketasiz. Niyat qilib bo'lganingizdan keyin endi ihromga kirdik alhamdulillah. Ya'ni muhrim bo'ldik. Muhrim bo'lganingizdan keyin aytsizlar, atir bilan choch olish mamnuo bo'ladi. Ihromga kirmasdan avval hamma narsangizni qilib olasiz. Atir sepmoqchimisiz, biron boshqa narsa qilmoqchimisiz, nima ehtiyojingiz bo'lsa, ihromga niyat qilmasdan avvalroq, ihromga kelmasdan avvalroq qilishingiz kerak. Ya'ni ihrom kiyib bo'lganingizdan keyin hech narsa qilmaysiz. Bas bir narsani aytasiz. Labbayk Allohumma labbayk, to'g'ri Makka ketasiz. Azizlar, menga shanta nagits edi, ya'ni menda ham kam edi. Hozir mendan mata sotishadi, miqotda sotishadi, ihrom ham sotishadi. Ihromlaring bo'lmasa ham ihrom sotishadi. Eyva, bitta mondan oldim, o'riyol aka. Kesalang, shu yerda mondan olsalaring bo'ladi, mondan ihromdan olsalaring bo'ladi. Azizlar, miqotga kirmasdan oldin, masjidga kirmasdan oldin qaylar hamma narsa sotishadi qaylar, mashallah. Maşallah. Avukatlar ham bor ha maşallah. Ha, supermarket. Nima olsalar ham bo'ladi. Chunki shu joyga tushiladi, hojilar shu joyga tushib, qolgan narsalarni olib, keyin Makkaga yo'l olishadi. Mana shu akalarimiz bilan umraga inshaalloh niyat chiqamiz inshaalloh bilan. Inshaalloh. Ketdikmi? Ketdik. Ketgana sharika lak rabbik. Innal hamda. Innal hamda. Wan ni'mata. Wan ni'mata. Laka wal mulk. Laka wal mulk. La شريك لك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد إن الحمد والنعمة والنعمة لك والملك لك والملك لا شريك لك لا شريك لك Azizlar, hozirgacha o'r ketyapmiz. Taqriban bir Makkaga 3 soatlik taqriban qoldi. Matta tushdim, qaylar. Ajoyib ajoyib narsalar yilib qo'yibdi. Muhammad shofirimiz. Kim halak? Tayyib. Salom O'zbekiston gul. Gul, salom O'zbekiston. Salom O'zbekiston. Inshaalloh. Inshaalloh, bir 15 daqiqadan keyin Sasko degan joy keladi. To'xtaydigan, rohat qiladigan joy, ya'ni dam oladigan joy. Inshaalloh ashta to'xtab, dam olamiz. Mana alhamdulillah azizlar, to'xtadik. Sasko degan mahattaga to'xtadik. Hatta deyiladi, to'xtaydigan joyni mahatta deyiladi. Samad, qanday? Sasko degan bir mahattaga to'xtadik hozir. Rohat olgani? Rohat olgani, namoz o'qgani, mag'rib namoz o'qib qoldi, shom namoz o'qib qoldi. Shom namozni o'qib, inshaalloh yana yo'lga tushamiz. Inshaalloh. Hozir Makkaga 3 soatlik yo'l qoldi. Mana alhamdulillah, shom namozimizni ham o'qib bo'ldik azizlar. Endi nima o'qityapmiz azizlar? Qani? Ko'raylikchi, har xil mazza-mazza ovqatlar turibdi, iftor qilyapmiz. Har xil ovqatlar bor ekan. Keyin ovqatlarning ichiga eng muhimi albek. Albek. Saudiyaga eng ma'ruf ovqat. Albekda azizlar qaysi joyga borsangiz, Saudiya Arabistoniga qaysi joyga borsangiz topasiz albekda. Ko'raylikchi, qani inshaalloh biramiz yo albek yo biror narsa yeyamiz inshaalloh. Qayla azizlar, yangi albek olgani kelgandik, ya'ni ovqat yegan kirgandik, qaraylar. Abdurahmon akam ko'rib oldik. Madinada edik, yangi yo'lda ko'rib qoldik, mashallah tabarakalloh. Kimsiz? Hamma qatta bo'lsangiz albekka qiynalasiz. Mana azizlar, ovqatimizni ham oldik albekdan. Mashina qarab turibdi ekan. Ketdik, ketdik. Allohumma labbayk la sharika lak labbayk. Labbayk la sharika lak labbayk. Innal hamda. Innal hamda. Wan ni'mata. Wan ni'mata. Laka wal mulk. Laka wal mulk. La sharika lak. La sharika lak. Alhamdulillah azizlar, inshaalloh biz taqriban yarim soatlik yo'l qoldi. Kechik mashinadan ko'ra katta mashina rasa charchadik azizlar. Inshaalloh Makkaga yetyapmiz. Inshaalloh yarim soatdan keyin yetib boramiz inshaalloh. Ha, soat
7 soat yurdik. 7 soat ha? Inshaalloh to'g'ri haramga. Haramga emas, hozir fundoqqa. Mehmonxonaga keyin, mehmonxonadan keyin tayyorlik olib, keyin haramga. Inshaalloh. لبيك اللهم لبيك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك الحمد لله يشكل Assalamu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Ana chachamasdan ichib keldik. Alhamdulillah, yaxshi ichib keldik. Mana endi alhamdulillah, inshaalloh hamma tayyor bo'lgan. Inshaalloh haramga ketamiz inshaalloh. Qanday yapsan? Ketamiz, inshaalloh. Boshqacha, subhanalloh, qachondan kelmagansiz, yangi kelgan vaqtingizda boshqacha ko'rinadi, mashaalloh tabarakalloh. Boshqacha shu'r. To'g'ri o'zlaring kelmasalaring bila olmaysizlar. Alloh hammalaring kelishlikka nasib qilsin. Kirib funduqqa kirib, alhamdulillah, ovqatlanib, endi chiqyapmiz. Endi inshaalloh to'g'ri haramga yo'l olamiz inshaalloh. Mana azizlar, yetib keldik mashaalloh tabarakalloh. Soatda aytamiz. Bitta-bitta sekin ketaveramiz haram tomonga. Azizlar, haramga ketgangacha, ya'ni Ka'bani ko'rgangacha labbayk allohumma labbayk deb atib ketasizlar. Bundan keyin azizlar umraning eng muhim amali keladi. Shundan keyin azizlar videoni tarkiz qilib ko'ringlar. Inshaalloh umrani kemasdan oldin o'rganib olasizlar inshaalloh. Hozir to'g'ri haramga ketyapmiz. Sizlarga hammasini bir tafsil atib chiqaman inshaalloh. Ketdik. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك Azizlar Ka'bani, ya'ni Baytullohni ko'rishga rasa kam qoldi. Bir ma'lumot yana shu yerda aytib qo'yaysizlar. Ka'bani ko'rmasdan oldin, ya'ni kimki qaysi insoniki Ka'bani birinchi marta ko'ryapti, yerga qarab ketsin. Chunki birinchi marta Ka'bani ko'rish, keyin Ka'bani oldiga borib, keyin ko'zingiz ko'tarib Ka'bani ko'rsangiz, ashu vaqtga duo istijobat bo'ladigan vaqt. Ya'ni ashu vaqtga nima duo qilsangiz, nima narsa so'rasangiz Alloh subhanahu taoladan, Alloh subhanahu taolasi sizga duo istijobat qiladi. Keyin azizlar Baytulloh ko'r bo'lgandan keyin bir duo bor. Shu duoni pastga qo'yib qo'yaman sizlarga. Baytullohni ko'r bo'lgandan keyin shu duoni o'qasizlar. Azizlar ki bo'lganingizdan keyin ros yelkangizni ochasiz. Ros yelkangizni ochib, Hajar Aswaddan boshlaysiz. Hajar Aswad jannatdan tushgan tosh. Masjiddan boshlanadi, 7 marta tavof qilinadi. Yillar ketdi. Hajar Aswadni oldiga kelganimizga Bismillah Allohu Akbar deymiz. Bunday o'qib qo'yamiz. Agar imkoniyat bo'lsa oldiga borib o'pamiz. Imkoniyat bo'lmasa uzoqdan Bismillah Allohu Akbar deb o'pib qo'yamiz. Shunday yo'lga ketayotganimizga ham nima duo o'rgangan bo'lsamiz, duolar bo'ladi. Shu duolarni o'qib 7 marta aynalamiz. Qanday bilasizlar 7 marta xatm bo'lishi? Har bir aynalayotgan oxlanga onday zargor, qayla onday zangor chiroqlar turibdi. Shu zangor chiroqni oldinga kesaring, ya'ni shu zangordan boshlanadi. Shu zangorni oldiga kesaring, aynalib bir marta bo'ladi. Zangorni oldiga keldik. Hajar Aswad ona. Bismillah Allohu Akbar. Hajar Aswadga ko'rayotgan vaqtlarga bir duoni aytasizlar. Allohumma robbana atina fid dunya hasanata wa fil akhirati hasanata wa qina azabannar. Keyin Bismillah Allohu Akbar. 7 marta har bir marta burayotgan vaqtlarga Bismillah Allohu Akbar deb o'qib qo'yasiz. Mana shunday 7 marta shohot qildik. 7 marta shohot bo'lgandan keyin qo'llaringizni bekita olasizlar. O keyin 2 rakat namoz o'qasizlar. Ikki rakat namoz o'qiganingizdan keyin, yaxshilab duo qilib bo'lganingizdan keyin, Zamzam suvini olib, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlarki, "Ma uzamzam liman shuribala." Nima niyat qilib ichsangiz, Alloh subhanahu va taolo shunga barobar sizga beradi. Zamzam suvini olib, Ka'baga qarab suvni ichamiz. Zamzam suvimizni ichib bo'lganimizdan keyin qayerga boramiz? Safo Marvaga boramiz. Safo Marvaga bormasdan oldin Inna Safo val Marvata min sha'airilloh deb o'qib kiramiz. Ketdik. Mashdan to'g'ri Safo Marvaga olib boradi. Safoga chiqqandan keyin birinchi qiblaga qarab shu duoni o'qasiz. Allohu akbar.
الله أكبر الله أكبر الحمد لله الحمد لله الحمد لله لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده أنجز وعده ونصر عبده وحزم الأحزاب وحده دعانة أجمدت قرب فادن باشرس فمروة جتمدت أين اللادة وكيجين كعبك قرب بسم الله الله أكبر دب وبب كين صفان باشرس بو جتمدت جت شوك بلادة يعني يتمت عين الاس هر بر بارشمز بر متى ولاد دين كيرشمز اكي متى ولاد صفا دن باشلاب مروة جا خلاص تلامز صفا تور متى ولاد مروة اوش متى ولاد صفا جا يريد جا وقتيز جا نما دعا بسا وقب كتور اس وكي جين مان كورغان لنده زنجار تراغلا كلاد بو تراغلار جا هرولا قلناد يعني سكين سكين چوفمز سنين سكين سكين چوفز استا تو تراغ خلاص بغنجا جا Haleler Marwa Yozov. Şimdi Marwa'ya yol alalımız. Okigen çerçeseyiz, yollarda zemzem kutlu işken. Eğer çerçeken misiniz, zemzemden su içip yarım yürüyüzü boşasız bile. Bana şimdi Marwa'ya yetiştik. Marwa'ya yetiştik. Bugün izlen ki yine inna safa ve marwata min şa'a'illah şu ayette okasız. Okup, otup kit olalım. Şimdi indi Safa'ya yol alalımız. Hendeki bu yolga sikin çofkan bulsamız, bu yolgaya şimdi sikin çofamız, yani her ola kılamız. Kaçan iki Safa'ya yetseyiz, Bismillah Allah'a akbar deyip git orası. Yani durmadı, Bismillah Allah'a akbar deyip git orası. Azizler fakat şu zangarda usuzdan çöpasız. O gene hamması yürüyüş buladı. Şimdi azizler tur madde safhane, uç madde marvane aynalıp marvaga halas buladı. Marvane halas kılıp doğru taşkarga çıkardı. Hamması gitti şok buladı. Gitti maddeni halas genizden ki yiyin varıp çöçücü olas. Çöçtü ya hal kılasız yani ya kel kılasız ya ki kam qildiras. Lekin Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlarki, "Eng afzali hal qilish, ya'ni kal qilish." Mana shuni hammasini qilsangiz, umringiz komil bo'ladi, inshaalloh. Shunda aytsizlar, mana shu umra qilish, ya'ni umra amali mana shuni qilinadi. Ham soat qanday edi umra? Charchamadingizmi? Ey, alhamdulillah, juda ham zo'r bo'ldi. Endi kam tum charchatada, endi alhamdulillah bu umrani juda ham katta savobi bor. Ya'ni charchashga qaraganga hech narsa emas. Eyvoh. Inshaalloh, Alloh hammalarning kelishlikka umra qilish لك نصيب قصر آمين شنده عزيزلر إن شاء الله بو فيديو سلاقة منفعت بولده إن شاء الله عزيزلر قال غلط بقام بسا عزيزلر كوميتات يزوار عزيزلر إن شاء الله شنده عزيزلر شو عمل ده يعني عمران قبقان إزان كيين شو چيزي حل قلاسز يو كما يترس شو كما يتر بقان إزان كيين خلاص إحرام دان چقاس إحرام إزي چقارب خلاص كوين إزي كيسيز بلوراد إن شاء الله بو فيديو سلاقة منفعت بولده إن شاء الله شو جايدان عزيزلر سلاقة اتماشمكي فيديومز آخر قايشتك أقا بو فيديو سلاقة يقامسا لايك براسلر Kanalımıza izin bombora vasıla inşallah. Kireydoğan videomuza hoş geldiniz. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm.